kam juda kam. Lekin bir narsaga e'tibor berdimda, mana shu bir necha yil oldin men bu veteranlardan ularning xotirasini o'rganayotgan paytimda bitta narsaga e'tibor berdim men. Qachon biz urush to'g'risida savol bersam, ular to'xtalib qolardi-da. Shunday hali betlari qattiq bo'lib, qandaydir nima bir vспоминать deydi, shu xotiraga kirishga ham xohlashmasdi. Keyin tushundim, bu urush shunaqa qiyin bo'lgan, bu shunaqa katta fojia bo'lganki, hatto buni bir qandaydir xotiraga olib kirishga ham xohlashmasdi. Bugungi kunda siyosiy, ijtimoiy va psixologik jihatdan urush, Ikkinchi jahon urushini xotiralari insonlar ongida unutilib bormoqda. Va bu unutilish dunyo siyosiy sahnasida ham o'zini ko'rsatib kelyapti. Ikkinchi jahon urushi natijasida hosil bo'lgan siyosiy va huquqiy himoya tizimlari, siyosiy birliklar, jumladan Birlashgan Millatlar Tashkiloti kabi yirik birlashmalarning ahamiyati yo'qolib bormoqda. Bunga asosiy sabab bo'lib o'tgan urushlar to'g'risidagi xotiralarning yo'qolib ketayotganligi hisoblanadi. Bugungi konferensiyamizda asosiy maqsad sifatida ushbu xotiralarni yana bir bor esga olish, bundan tashqari xalqimizni Ikkinchi jahon urushida qatnashgan va Ikkinchi jahon urushini tugatishga qo'shgan hissasi hamda jasoratlari va urush to'g'risidagi xotiralarni o'rganishga bag'ishlangan.